Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Men Raybulayev Mahmud, Qarshi davlat universiteti talabasiman. Sizga Qarshi davlat universitetining ba'zi bir korrupsiya botqog'iga botgan rahbarlari haqida ma'lumot bermoqchiman. Bahodir Omonov, Bahodir Shoyimqulov, Maqsud Fayzullayevlar 2020-yil fevral-mart oylarida talabalarning bitirib oldi amaliyoti hisoboti, qabul qilishi va uning baholash uchun har bir talabadan 350 ming so'mdan pul mablag'lari olingan. Ya'ni 1,5 ming nafar talabadan qariyb 500 million pul olingan. Bundan tashqari davlat imtihonlari o'tkazish uchun har bir talabadan 1 million 150 ming so'mdan olingan. Karantin vaqtida jami 2 milliard so'm pulni bu jinoiy guruh o'zlashtirib olgan. Buni isbotlovchi aniq faktlar bor. Ya'ni bir qancha talabalar go'h, jumladan Ishqobilov Mohigul, Berdiyev Mannon, Dilmurod Sirojiddin va yana bir qancha talabalar guvoh. Ta'lim sohasidagi ushbu kimsalar ta'lim sohasidagi korrupsiya yo'li orqali talabalardan 2 milliard so'm pulni o'zlashtirgan. Sizdan iltimos qilib qolardimki, ushbu ta'lim sohasidagi korrupsiya tizimiga barham qo'yishingizni so'rab qolarman.